Oshpaz hayoti ikkinchi qism. Bu gal bozorga xarajat etish uchun emas, komandamizdagi bolalar bilan pichoqlarni o'tkirlatib, qorinni yaxshilab parchlash uchun borganmiz. Bu galgi to'yimiz ham Xiva shahrida bo'lib o'tdi. Baxtli oila to'yxonasida. Отгача bugun 100 ming bo'ldi. Hammangizga katta rahmat qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun. Bugungi menyuni tanishtirib o'tadigan bo'lsam, bizada bir ovqat bo'ladi, kavob bilan kotlet beriladi. Men ovqatni заготовка etaman deguncha Abdurashidjon мясной ассорти larni chiroyli qilib kesib beribdi. Bu chiroyini ko'rib o'zingiz bir baho bering. Hamma tayyorlarga aytilgan мясной ассорти lar menimcha идеальный chiqqan deb o'ylayman. Sizlar ham yoqqan bo'lsa, laykni bosib, kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Boshqa to'ylarimizdan farqli bugungi shokoladimiz птичный shokolad bo'ladi. Мясной ассорти lar ham chiroyli qilib stolga tushirib oldikdan, свежий ассорти lar ham chiroyli qilib kesilmagan holatda qo'yib berdik. Odamlarga yanada qulay bo'lishi uchun mevalarni ham chiroyli qilib ham kesib, ham diri holatida qo'yib bergan. Dasturxon bilan o'zlaringiz ko'rib tanishishlaringiz mumkin. Bodom, индийский орех hamda keshularni o'zlarimiz qo'llar uchun taxlab berganmiz. Ina shunday chiroyli xizmat kerak bo'lsa, bizlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. Endigi navbat qozonxona bo'ladi. Qozonxonadan ish qaynab turibdi. Kotletlarimizni 60 grammdan o'lchab, tashlab qovurib olamiz. Bir tarafda kavobimiz ham qovurib tayyorlanib turibdi. Ovqatlar tayyor bo'lgandan mehmonlarga ovqatlarni chiroyli qilib suzib beramiz. Ko'rib turganlaringizdek, ovqatlarimiz ishunli подача da berildi. Блюдо mizni ichida 2 kotlet, 2 кусок go'sht, 3 dona kartoshka, ozgina piyoz bilan bir dona pomidor cherry tashlab berganmiz. Komandaga katta rahmat aytib, videoni yakunlaymiz.